Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurshid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Dunyo Uyg'ur qurultiyi qonun komitetining mudiri va Kanada Uyg'ur haqlarini qo'g'dash tashkilotining raisi Mehmet To'xta apandim 29 avgust kuni Montrealda Kanada federal hukumatining birlik sep ministri Kamal Kara xonim bilan uchrashuv olib berib, 10 ming Uyg'urni Kanadaga yerlashtirish programmasining taraqqiyot yuzlanishi haqida suhbat olib bordi. Ko'rishishda Kanada liberal parlament a'zosi Samir Zubayri apandim birga bo'ldi. Uyg'ur xalqining Kanada federal parlamentidagi eng kuchli qo'llovchilarining biri bo'lgan Samir Zubayri apandim tarafidan parlamentga sunilgan Xitoydan qochib chiqib 3-davlat yashayotgan xatar ostidagi 10 ming Uyg'ur musofirni Kanadaga o'rnatishtirish haqidagi qaror loyihasi bu yil 1 fevral kuni Kanada parlamentida 322 ga qarshi 0 ovoz bilan ma'qullangan. Mazkur qaror loyihasida Xitoyning ziyonkashligidan qochib 3-davlat yashayotgan Uyg'ur va boshqa turkiy millatlardan 10 ming kishini 2024-yildan 2026 yilgacha bo'lgan 2 yil ichida Kanadaga yetkazib kelish o'ttirib qo'yilgan. Shundaqla bu loyihada faqat Xitoyning ziyonkashligidan qochgan Uyg'ur va boshqa turkiy millatlar bilan cheklanganligi ta'kidlangan edi. Mehmet To'xta va Samir Zubayri apandilar bu qatim Kanada federal hukumatining birlik sep ministri Kamal Kara xonim bilan olib borgan suhbat jarayonida 10 ming Uyg'urni Kanadaga yetkazib yerlashtirish programmasi haqida Kanada federal ko'chmanlar ministerligi va ichki ishlar ministerligi bilan olib berayotgan hamkorliklari, shundaqla Kanadaga yerlashtirilgan Uyg'urlarni tizimlash, angilish va arxivlashtirish jihati olib berilayotgan xizmatlar haqida ma'lumot berdi. Kanada federal parlamentining qaroridan keyin Kanada ko'chmanlar ministerligi, Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Uyg'ur haqlarini qo'g'dash tashkiloti va Uyg'ur kishilik huquq qurilish qatorliq 3 Uyg'ur tashkilotidan 10 ming Uyg'urni Kanadaga yetkazib kelish bosqichlariga yaqindan yordamda bo'lishni iltimos qilgan edi. Buning asosan 7-oydan e'tiboran Turkiyadagi Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtisi Istanbulda dastlabki qadamdagi tizimlash xizmatlarini boshlagan va hozirga qadar Turkiyada yashayotgan bir qancha ming Uyg'ur o'zini tizimlatgan edi. Parlament a'zosi Samir Zubayri bu vaqtda to'xtalib mundaq dedi. Keng doiradan aytganda, men ilgari ta'kidlaganimdek, Kanada buningda oldi bilan himoyasiz qolgan kishilarni o'ylashidi. Bu plan bo'yicha Kanadaga kelgan har qanday kishiga qarta qattiq bexatarlik tekshirish yo'l qo'yildi. Agar bir kishi himoyasiz qolgan bo'lsa va programdagi talablarga loyiq bo'lsa, bu kishini bu program doirasida o'ylashidi. Halbuki bu kishilarning hech qanday bir xatarlik masalasining yo'qligiga kapolatlik qilish uchun ular tekshirilishi kerak. Uning aytishicha, agar kishilar Kanadaning bexatarlik tekshirishdan o'tsa, Turkiyaga o'xshash davlatlar bu kishilarning Kanadaga ketishiga ruxsat qilish kerak ekan. Samir Zubayri yana mundaq dedi. Tekshirish bosqichi o'ngishli tamomlangandan keyin kishilarning Kanadaga kirishiga yo'l berildi. Boshqa har qanday bir hukumat aloqador shaxsning bu davlatdan ayrilishiga yo'l qo'yishi kerak. Növbətdə Türkiyədə ziyarəti boluyotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi icroiya komitetining raisi, Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat apandim va Dunyo Uyg'ur qurultiyi tadqiqot markazining mudiri Abduli Ayıp apandilar 29 avgust kuni Anqarada qurultayning Turkiyadagi asosli mas'ullaridan qurultayning muavin raisi Dr. Erkin Akram, qurultayning bayonotchisi Professor Dr. Erkin Ahmad, Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfisining raisi Abdurshid Abdulhamid apandimlar bilan uchrashib, Uyg'ur davosining Turkiyadagi taraqqiyot yuzlanishi, Turkiyadagi Uyg'urlarning umumiy ahvoli, shundaqla Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini Turkiya parlamentiga qabul qildirishning konkret bosqichlari qatorliq masalalar haqida tafsiliy muzokara olib bordi. Ömer Qanat apandim suhbat qilgan so'zida qurultayning Turkiyadagi rahbarlarining bo'lib Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfisining Turkiyada faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlari va siyosiy faoliyatchilari bilan bo'lgan birlik, ittifoqlik, hamkorlik va dialogni yanada kuchlantirishning muhimligini ta'kidlash bilan birga, qurultayning Turkiyadagi barliq vakillarining qurultay bilan Turkiyadagi hukumat, parlament, siyosiy partiyalar, ommaviy tashkilotlar o'rtasida aktivlik bilan ko'riklik rol o'ynash lozimligini, qurultayning maqsadi, g'oyasi va xalqaro sahnalarda olib berayotgan faoliyatlar haqida ularni to'g'ri ma'lumotlar bilan ta'minlab turishga kapolatlik qilish lozimligini ifoda qildi. Qurultayning Turkiyadagi rahbarlari suhbat qilgan so'zlarida bu qatimqi parlament saylimida Uyg'urlarni qo'llab kelayotgan har qaysi partiyalarga mansub ko'plagan shaxslarning parlament a'zosi bo'lib saylanganligini, Uyg'urlar masalasining Turkiya parlamentida pat-pat tilga ilinib kelayotganligini ifoda qilish bilan birga, bu afzallikdan foydalanib Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasining Turkiya parlamentida maxsus muzokara qo'yilishini qo'lga keltirish uchun g'ayrat qildiganliklarini bildirishdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi va bir qism Angliya parlament a'zolari Angliya Edinburg universitetidan Xitoyning Uyg'urlarni bostirishga chetishliq Xuada gen tadqiqot shirkati bilan bo'lgan aloqasini uzishni talab qilgan. Kishilik huquq faoliyatchilarining qayd qilishicha, Edinburg universiteti Xitoyning mazkur shirkati bilan bo'lgan munosabatni ko'zdan kechirish kerak ekan.
Angliya Zaman gezitining 28 avgust bergan xabardan qaraganda, Dünya Uyg'ur qurultiyi va Angliyadagi Uyg'ur irqi qirg'inchiligini to'xtatish guruhlari Edinburg universitetiga xat yozib, uning Xuada gen tadqiqot shirkatiga vakolatchi bo'lishni qayta o'ylashini talab qilgan. Xuada gen shirkatining ikki tarmoq shirkati Xitoyda gen ombir qurib, Xitoy hukumatining Uyg'urlarni bostirishiga yordamlashishi bilan ayblanib kelgan. Amerika Savdo ministrligi ilgari Xuada gen shirkatining yuqorqi ikki tarmoq shirkatini Xitoyning Uyg'urlarni bostirishi va nazorat qilishda o'ynagan ko'rinarli rol sababidan qora tizimlikka kirgizgan. Xuada gen shirkatining yana Xitoy armiyasi bilan zich hamkorlik ilib berayotganligi ilgari surilgan edi. Zaman gezitining bildirishicha, Dünya Uyg'ur qurultiyi va boshqa kishilik huquq tashkilotlarining Edinburg universitetiga yozgan maktubida mundaq deyilgan. Universitetlar ilm-fanni o'rtaqlashish va ilmiy erkinlik jihatlarida oshqishliq o'rin hisoblanadi. Bastırış ve nazaret qilish hareketlerine qatnaşqan şirketler bilan bilib turib sheriklik munosabatini o'rnatish bu qimmat o'lchamlarga xilof bo'lib, Tibet va Uyg'ur o'quvchilarini xatarga kitirganlik bo'ladi. Angliya parlament a'zosi, parlamentdagi Uyg'ur guruhining raisi Alistair Carmichael Zaman geziti qilgan so'zida, Xuada gen shirkatining harakatidan qaraganda uning gen sonliq ma'lumotlarini ishlatish andish qilarliq deb qaralish kerak degan. Xitoy Kompartiyasi islom dini bilan Xitoyning necha ming yillik an'anaviy madaniyat fikr iqlim bo'lgan Kunzi aqidasini birlashtirishning amaliy yo'llarini izlash kirishgan. Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, Xitoyning har qaysi joylaridan kelgan diniy tadqiqot sohasi va islom dini sohasidagi atalmish ulamolar 28 va 29 avgust kunlari Xitoyning dongli faylosofi Kunzi aqidasining barpochisi bo'lgan Kunzining yurti Shandong o'lkasidagi Chufu shahriga yig'ilib, islom dini bilan Kunzi aqidasini qandoq birlashtirishni muzokara qilgan. Islom dini bilan Kunzi aqidasini birlashtirish fikri Xi Jinpingning islom dinini xitoychilashtirish bo'libmi atalmish Xinjiangda islom dinini xitoychilashtirish harakatining bir partiyasi deb qaralmoqda. Bu qatimqi yig'in Xitoy raisi Xi Jinpingning 26 avgust Janubiy Afrikada o'tkazilgan kesak davlatlar boshliqlari yig'inidan qaytishida Sharq Turkistonda to'xtab, yerlik doiralarga Xinjiangda islomni xitoychilashtirishni tezlatish haqida yo'l yo'riq berishning orqasida o'tkazilgan. Yig'inda islomni xitoychilashtirishning amaliy tajribalari va yangilik yaratish imkonlari degan temalarda maxsus muzokara olib berilgan. Bo'libmi Sharq Turkiston, Beijing, Shandong qatorliq joylardagi islomning xitoychilashtirilish jarayoni, amaliy tajribalar va Xitoyda islomni xitoychilashtirishni davomli olg'a surishga doir taklif fikrlar muzokara qilingan. Holbuki Xitoy doiralari atalmish Xinjiangda islomni xitoychilashtirishning rayonda uzun muddatli amaliylikka kapolatlik qilish rolini o'ynaydiganligini ta'kidlasimi, lekin siyosiy kuzatuvchilar tarafidan Xitoyning maqsadi Uyg'urlarning islom dunyosi bilan bo'lgan hissiyot jihatdagi beg'ini uzib tashlab, ularni texmi tez assimilyatsiya qilish nishoniga yetish deb qaralmoqda. Hörmətli görürmənlər, yuqarıda diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qitimliq sanımızgacha görüşkiç aman bolğaysızlar. Stansiyamızın YouTube kanalına əza oluşunu unutmang. Xeyir xoş.